Hurmatli kuzatuvchilarimiz, obunachilarimiz, Telegram, Instagram, WhatsApp hammasidan kuzatuvchilarimizga, talaba e'tiborlarga mana bunday sovliqlarni suluv variantlardan, arzon joylardan qidirgan aka ukalarimiz, talaba e'tiborlariga o'sha mashhur оптом chi qo'y fermadagi ukamiz Muhammad Ali narxlarni yoradi. Aka, yuziga mana qo'ldan qo'shib, ha, masalan, qishig'a to'ldiraman degan akalarimiz telefon qilishi bo'lsin. Bemalol. Ha, Ha? narxi 3 million edi degan gap yo'q, 2 million 800, 2,5 ham yo'q aka, 2 million 300 mingdan Samarqandgacha доставка si bor. Bir joyga olgan akalarimizga yana xayri bor. Ha, xayrini qilib beraman aka. Misolda mana narsani men imkoniyatim ikkitaga, uchtaga yetadi o'g'lim deyishadigan akalarimiz, hoji onalarimiz, hoji tog'alarimiz ham telefon qilishaversin. Bitta olgan odam ham odam, hammasini olgan odam ham odam aka, odam ajratmaymiz. Barakasini bersin, hurmatli obunachilarimiz. Videoni to'liq ma'lumotini Chorva savdo YouTube kanalida ko'rasizlar akalar. Xo'p, zo'r video bo'lgan, tez o'tib ko'rishlarini tavsiya.